Hammasidan qiziq Admiral ishlab turibdi. Xo'p. Lyuks, lyuks, полный lyuks axir bu. Konditsioner yo'q. Pol lyuks. Чехол полик o'yimlari bor. Rullar gidrolik, yana ko'rib turibsizlar. Yurgani 807 ming deydi. Mana orqa taraflari. Ha, motor ходовой чёткий. Metani bor axir. Срок lari bor. Endi краска so'rab o'tirmaysizlar, undan bor, bilinib turibdi. Lekin puli законный bunay. Necha so'm deymiz? 25 kelishib beramiz. Yo'q, 25 demang, kelishib bitta yerini aytaylik ha. Ishi 22 million. Qarang, tekis 20 million so'm kelsa, Bo'ldi, sening kanalingga kelsa beramiz. 20 million so'm Nexia 1 ena. Motor ходовой yomon emas, to'ni arziydi. Balonlar yumshoq balon qo'yilgan. Xudo xohlasa, генеральный o'ynasam beraveramiz. Beraveramiz. 20 million so'm bitadi. Egani telefon nomerini aytaman, telefon urib kelishaveradi. 91dan 913 32 00. 91 913 32 00. 32 00.